Ye, uzr kuyov, shampunni olib ketay. Qo'shningni qiziga uylansang. Mana eshikni kalitini almashtiruvdim. Zapaslari qani buni? Dadamga bervordim. O'zi shuncha almashtiruvdim-ku. Indira! Ha? Men bu nega yuvilmagan? Men buni dog'ini qaramalarsa kim? Ovqatingizni qilaymi, ulgurmadim. Ay, yuvasan-da, nima qila? Yuvaman shuni. Singlimni uryapsanmi? Bu yoqqa. Sindirib qo'yma yana, ertaga ishga chiqish kerak. Ay, yomon urdi ya. Pochcha opamni ko'rmadingizmi? Yo'q, ey, ko'rga. Qaynuka, ke, men senga sparing tushni o'rgataman. Yag'i, shart emas. Qara, raqibga hech qachon taslim bo'lma, tushunyapsanmi? Nima bor meni uyimda? Otang keladi, akang keladi, sen kelasan. Bo'ldi, gaplashib olmasak bo'lmaydi. Men shu yerimga keldim. Yo'q, qiz. Maktabimga pul berib turasizmi? Beraman, beraman, bor. Ko'ryapsan? Mana hozir xuddi shuni gapirib turuvdim. Qo'shni bo'lsa kelaver ekan, ketaver ekan. Qaraysizlar. Men narigi xonada uxlayman, hech kim meni bezovta qilmasin. Bo'ldi. Ertaga ko'chib ketamiz. Qayerga ko'chib ketasiz? Men o'zim gaplashganman. Telefonimni ko'rmading? Dada topib beraman hozir. Ho'p. Nima deyapsiz? Choy qo'y. Tep, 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 gol! Kimsan o'zi? Dabba.